Baba bebinko javela. Dadam, pul bering. Boya bermayman dedim-ku. Hadi so'raverma mendan. Amaki, puldan yordam qiling. Duo qilib qo'yaman, amaki. Dadam, puli yo'q, senga bir so'm bermaydi. Chu. E, e, e. Soqqa, soqqa. Amaki, pul bera olasiz. Sadaqa qiling. Hey, bor, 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 bor. Boya sherigingga berdim. Aka, sizni aka ukangiz bormi? Ha, akam bor. Birga yashaysizlarmi? Yo'q, uni ro'zg'ori boshqa, meni ro'zg'orim boshqa. Ana, ko'rdingiz, bizlarda ham ro'zg'or boshqa boshqa. Bering pul. Aka, sadaqa qiling, boyib ketasiz. Ukam, kap-katta bolasan, turishingni qara. Uyalmaysanmi? Borib u joyda ishlasang bo'lmaydimi? Gapirib bo'ldingizmi? Ha? Sadaqa qiling. Amakilar, yordam qilinglar, onam yo'q, otam yo'q, qiynalib qolganman. Pul yo'q. Xohlasangiz tekinga fol ochib qo'yishim mumkin. Ko'ryapman, sizni bitta odobli o'g'lingiz bor ekan. Odobli? Darmaydi o'g'lim bor. Ha, darmaydi ekan, uzr. Sizni yo'llaringiz yopiq. Yuring. Nima bo'ladi, nima qiladi? Uning uchun o'g'lingizga yaxshi gapirishingiz kerak, keyin har kuni marojna olib berishingiz kerak. Xo'p, xo'p. Umuman yomon gapirmang, xato ish qilsa ham, ko'chada pul so'rab yursa ham yomon gapirmang. Umuman yomon gapirmang. Xo'p dedim-ku. Ha, bo'ldi. O'g'limga anchadan beri mehribonlik qilmayotgandim. Bir marojna olay qani. Amaki, o'g'lingizni qilib yurgan ishini ko'rdingizmi? Yo'q, nima qildi? Mana videoni ko'ring. O'g'lingiz ko'chada tilamchilik qilib yuribdi. O'g'lim, bu yoqqa fol ochib qo'yaman. Davay, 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 davay. Seni bugun qattiq urar ekan. Kim? Men? Если непонятно,